Do'stlar, qaranglar, sizlarga yana супер скидка. Bu набор imiz ichida 40 minglik pudrasi bo'ladi. 25 minglik тени miz bo'ladi. 15 minglik pomada, 5 minglik ikkita qalam, 15 minglik yana boshqa pomada va 40 minglik baza va 40 minglik тональный va 5 minglik губка va 15 minglik lak. Bularni har xil variantlari bor. Xohlagan rangingizdan, xohlagan turlaringizdan almashtirib beramiz. Общий hisoblab ko'rsanglar, 205 ming so'm pul bo'lyapti. Buni faqat siz 150 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Hozir video davomida boshqa variantlarini ko'rsatib o'taman. Endi esa yanada arzonroq variantini ko'rsataman. Bu набор imizda 15 minglik pomada bo'ladi va 20 minglik ikki tomonlama pomada bo'ladi va 25 minglik bazasi ichida тональный, 15 minglik тень, 15 minglik lak, 5 minglik губка, ikkita 5 minglikdan qalam va 40 minglik pudrasi bo'ladi. Bu набор imiz общий 145 ming so'm pul bo'lyapti. Buni siz скидка narxlarda faqatgina 90 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Video davomida boshqa variantlarini ham ko'rishingiz mumkin. Gyal, you make it cocky bad. Gina,